намного лучше будет Да, стоять. да. Любой, короче, AMK'da, например, штукатуркаga лучше стоит. Ha, men ham aytdim, bitta obyekt bilan endi gaplashib turdik. Seni materialing sal qimmat tushdi deydi. Yo'q dedim, senga dedim, hozir primo edim. Shtukaturkani ustiga bosib yuborsang, boshqa ish ishlamasdan turib, keyingi yillar dedim. 40-50 yil turadi. Aytdim. Hisob kitob ko'r dedim. Sigir olsun. Assalomu alaykum. Hormaysiz aka. Neyse. İslam. Ders mi? Biz bilan yaxshi charchamayapsizlar? Selim shunday. Yaxshi. Красиво. Да, эми болуп тур да, мындай очень сдержанный, да, спокойный болуп тур. Бир стилде. Atak men bularni kolonnalarini boshqa tsvetdan ishlab yuboraylik desam, yo'q dedi. Ну, стиль, дизайн шундай болгон турбайбы. Я в целом жакшы болуп тур. Сочетание, например, мол, кирпич менен однотонный болуп атпайбы аке? Тоже сочетание, комбинация жакшы болот да. Когда вот так комбинируется, мага жагат лично. Так shunday. Xudo xolasa endi. Bu ham baribir bizga bitta nimada, reklamada, bu territoriyaga bitta reklama bo'ldi. Да, жол жегинде экен иш, э? Снаружи ham, внутри ham. Жакшы. Selim shunday. Xudo xolasa endi Наверное, да.